Deyapti. Biz qayerdamiz? Biz qayerdamiz? Mana baliq pishiradigan joy. Chinoz. Ustoz, nima deyapti? Ikki marta фора berdi baribir. Shu mana. Mana shular. Aniq. Oynani yopib olishi. Tushinglar. Xullas, shartni osoni. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Tushing muqaddas sizam. Ching. Mana yangi Chinoz balig'i bozorda yozib qo'yibdi-yu. O, Va o'sha yerga kirib Ramazon aytib chiqasizlar. Ramazon aytib chiqasizlar o'sha yerga kirib. Yo'q. O'rtoqlar, shart честный bo'lsa, o'zinglar yozing. Mayli, nima farqi bor? Ramazon aytib chiqasizlar. Давай, ketdi. Bizaga shart berishdi. Undan ham qattiq shartlarni yozib ketinglar. Muqash bozorga Ramazon aytdilar. Ye? Bil. Mana birinchi odamlardan boshlaymiz. Давай, давай. Kimga, kimga? Mana bularga. Pul berasizlarmi? Agar yaxshi Ramazon aytsangiz, mana shu baliqlardan solib berishadi. Давай. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. O'choqda kul, karvonda pul, chiqara qoling. 5000 pul. 10 ming pul. 10 ming pulni bog'i bor, bog'ida anori bor. Anorini ichida shaqir shuqur pul. Bering, bering, bering. Bering, bering. Voy, mana ana. Mana, mana, opamga aytinglar. Yo, o'zimiz tanlaylik. Yutqizib qo'ydik, shart bajaryapmiz. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. O'choqda kun, karvonda pul, chiqara qoling 10 ming pul. 10 ming pulni bog'i bor, bog'ida anori bor, anorini ichida shaqir shuqur pullar bor. Ey, olib chiqing, olib chiqing, tog'oraga solib chiqing. Tog'oraga solib. Agar yoqqan bo'lsa pul beradi. Yoqqan yana bitta odam yetasizlar, tugatamiz. Har tugur. Ketish kerak Man butun bozor terisini shilib ketamanmi deb o'yladim. Man butun bozordagilarning pulini shilib ketamanmi deb o'yladim. Ha? Va bizda история Qanaqasiga bormi? kulyapsizlar lekin borib, har qanaqasiga. Kimga aytamiz hozir? Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. O'choqda kun, karvonda pul, chiqara qoling 10 ming pul. 10 ming pulli bog'i bor, bog'ida anori bor, anorini ichida shaqir shuqur pullar bor. Bo'pti, mayli, qiynalmanglar. Beringlar pul. Ramazon Bu pul aytishdi. maniki bu. Maniki qanaqasiga? Bizani ovottirishni shu tavba qildim. Biz shartni bajardik. Keyingi shartni Jizzaxda aka uka beklar kafesiga kirib aytamiz. Bo'ldi, somsani nomer 1 o'sha yerda ekanmiz unda. G'idish.